Otam men bilan juda ajoyib munosabatda bo'lar edilar. Menga yumshoq so'zlardilar, doim chiroyli, noodatiy sovg'alar berib turardilar. Masalan, ajoyib maqtovli so'zlar yozilgan xat bilan gul berardilar. Aka-ukalarimga ham menga yaxshi munosabatda bo'lishni nasihat qilardilar. Mabodo ular menga nohaqlik qilib qolsa, mening giyonimni olardilar. Onamning giyonida ham obro'yimni ko'tarardilar. Otamga oddiy bir xizmat qilib qolsam ham menga tashakkur aytardilar. Masalan, bir piyola choy yoki suv uchun ham rahmat aytar edilar. Qo'yingki, qanday qilib bo'lsa ham meni xursand qilishga harakat qilardilar. Bularning barchasidan ham ajoyibi otamning menga ko'p aytadigan mana bu so'zlari edi. Qizim, senga hammadan ham ko'proq e'tibor berishimning, senga nisbatan muloyim bo'lishimning sababini bilasanmi? Men seni yaxshi ko'rganim, bundan tashqari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam senga yaxshi munosabatda bo'lishimni vasiyat qilganlari uchun shunday qilaman. Sen payg'ambarimizning vasiyatlarisan. U zotning vasiyatlarini har doim muhofaza qilishga harakat qilaman. U zot sallallohu alayhi vasallam ayollarga yaxshi munosabatda bo'linglar, chunki ular sizning qaramog'ingizda deb vasiyat qilganlar. Bu senga ko'proq e'tibor qaratishimning ikkinchi sababidir. Chunki sen bizning qaramog'imizdasan. Ko'proq vaqtini uydan tashqarida o'tkazadigan akalaringa nisbatan sen ko'proq e'tiborga muhtojsan. Otamning bu so'zlari va menga munosabatlari juda ko'p qayg'ularimni yengillatar, uyda ko'p qolganim sababli paydo bo'ladigan siqilishlarni aritardi. Men otamni menga yaxshi munosabatda bo'lganlari uchun yaxshi ko'raman. Lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni otamdan ham ko'proq yaxshi ko'raman. Chunki menga yaxshilik qilishni otamga u zot vasiyat qilganlar. Bu vasiyatning zamirida esa u zotning menga nisbatan muhabbatlari, rahmdilliklari yotadi.